Assalomu alaykum. Yangi mebellarimiz tayyor bo'ldi. 3 xonali kvartiraga mebellar tayyorlab berdik. Har xil turdagi. Xo'p, birinchi perexoshkadan boshladik. O'sha kiyimlar uchun, bu tarafi oyoq kiyimlar uchun. High-tech fasonda bo'ldi koridor. Bag'i ochiq narsalar uchun pult, suvenir. Xo'p, oshxonaga yuramiz. 2,5 metrlik oshxona, balandlik 270 joyga tayyorlangan, 185 santimetrlik xolodilnikka joy tashalgan. Tepasida tumbuchka, zelyoni ekvivalent rangdan tayyorladik, o'rtasi oq. Gazi joyi qo'yilmadi. Qanaqa gaz qo'yish aniq bo'lmaganligi uchun gazi joyi teshilgani yo'q. Xo'p, oshxonamiz mana shu turishi 6 million so'm. Perexoshkamiz mana shu turishi 3 million so'm. Endi TV zona mehmonxonaga keldik. Bu TV zonamiz mana shu turishi 6 million so'm. Tayyor bo'lishi mana shu tarafga ma'boy qilinmagan, faqat shu TV zona uchun qoldirilgan. Eni 340 atrofida. Yotoqxona bor bitta. Yotoqxonamiz kashmir laminatdan tayyorlandi. Bu yerda 3 ta garderob, divanga joy bor. Divanning o'zi yo'q. Narx qo'yayotgan narximizda ham divanning narxi yo'q. Bu tarafda bitta tyurma tayyorladik. O'sha bemalol foydalanishga. Buni ham ruchkalari high-tech. Oshxonalari vakuum. Ikkita женский garderob, bitta muskoy garderob bo'ldi bu yerda. Oshxonalar vakuum. Muskoy garderobimiz. Vakuumli. Jami kvartiramizni mebellarining narxi 23 million so'mga tayyor bo'ldi. Xo'p, bu shkafimizning o'zi 8 million so'm. Mana shu holatda divanidan tashqari. Qanaqa chiqdi? Fikr mulohazalar kommentariyada kutib qolamiz.